Assalamu alaikum, hörmətli abunəçilər, kanalımızı müntəzəm qüzətib etkəmiz nəziz müxlislərimiz. Hazır, bugün xuda xoqlası Samarqanga çıxmaqçımız. Ertəgə xuda xoqlası Samarqanda bolamız. Bugün keçki məxal Samarqanga yolga çıxamız, hörmətli abunəçilər. Hazır bu zəqazlarımızı tuplav aldik, mənə. Barı zəqazlarımızı terib aldik, köpürək Samarqanga cüdəyəm köpürək derildi. Ciz zəqsirdər yaş ucaylar gəyəm zəqaz qıladigonla bosa, beymalo zəqaz qıloriyla, sıla zəqaz ilə dəmə qoç gitəmiz. Bugün çıxamız. Xuda xoqlasa yolga hozir zakazlarimiz mana shuncha terib oldik va gortenziyalarimiz hozirgi ko'rinishini ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Zakaz qiluvchilar bo'lsa yana zakaz qilaverasizlar hurmatli obunachilar. Zakazlarni terib boramiz. Xuda xoqlasa borsak bir aylanib kelamiz. Направленияni ham aytamiz. Samarqandda gul bozori bor ekan, xuda xoqlasa gul bozoriga ham o'tishga harakat qilamiz hurmatli obunachilar. Hozir bu nima gortenziyalarimiz qolganlari уже anchasi sotilib ketdi hurmatli obunachilar. Mana hozirgi holati kelganda oppoq edi. Nimalari hozir уже mana optoda turgan uchun ranglari kirib juda ham chiroyli holatda bo'lib qoldi hurmatli obunachilar. Kimga gortenziya gullari kerak bo'ladigan bo'lsa Samarqandga va Samarqand yo'lida misol uchun Sirdaryo, Jizzax, Toshkent, Angren, Ohangaron bo'lsa telefon qilaverasizlar hurmatli obunachilar. Sizlarni ham zakazingizda og'ochib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Görüşkünce.